Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz hamshaharlar, aziz o'zbek xalqi. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va Kamina Jasurbek Jabbarov. Azizlarim, Samarqand viloyati Bulung'ur tumani 2021 yil 8-iyul kuni haftaning payshanba kuni zarda havo harorati 42-43 gradus ko'rsatibdi internet bo'yicha, prognoz pogoda bo'yicha. Lekin bunga shaxsan men o'zim ishonmayman. 42-43 gradus bo'lmayapti. Undan ziyod. Demak, internetdan bizni aldar ekan. Bu turgan gap. Prognoz pogodada ham, ob-havo predlojeniyasida ham shu ob-havo noto'g'ri ko'rsatilar ekan. 42-43 deyapti. Hozir 43 deyapti. Lekin 42 yo'q hozir. 42-43 gradus yo'q, undan ziyod. Kami 45-47 graduslar bo'lsa kerak. O'zi odatda internetdan to'g'ri ma'lumot ko'rsata olmaydi, chunki bu prognoz pogoda, ob-havo ma'lumotlari ham bu o'sha taxminiy ma'lumotlar hammasi. Aniq havo haroratini termometr orqali o'lchasa bo'ladi. Mana bunaqa simobi bor ichida. Qizil mana bunaqa ko'rsatkichi bor. Aptikalarda sotadigan shunaqa issiqlikda, anoda temperaturani o'lchaydigan shu termometr orqali ham o'lchasa bo'ladi. U aniqni ko'rsatadi deb o'ylayman men o'zimcha. Endi termometr yo'q-ku bizlarda. Shu internetdan ko'rgan holda havo haroratini 42 gradus ko'rsatibdi. Lekin aslida na samim deyli real havo harorati kami 45-47 gradus bo'lsa kerak. Ja 50 bo'lmasa ham 45-47 graduslar bo'lsa kerak. Bizlarda havo issiq. Ko'pchilik ko'chaga chiqmayapti iloji boricha. Shu MCSdan xabar kelib, hammaning telefoniga zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmangizlar degan. Ko'proq suyuqlik ichingizlar, quyoshdan saqlaningizlar degan xabarlar kelyapti. Shunaqa gaplar, aziz obunachilarim. Video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariya qoldiramiz.